Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan ben Adhamchik. Bugun sizlar bilan full brand challenge'ini o'tkazib ko'ramiz. Video yoqsa like bosib obuna bo'ling. Kanalga rivoji uchun like bosib qo'ying. Bundan-da zo'rroq videolar chiqishi uchun like bosing. Bundan-da zo'rroq videolar zo'rdan zo'r chiqishi uchun obuna bo'ling. Shuning uchun biz olmazdan full brand challenge'ini o'tkazib ko'ramiz. Agar bittadan bitta o'lib qolsam challenge tugaydi. Bitta marta ikki marta imkon beriladi. Birinchisi hozir ishlatilyapti. Agar ikkinchisi o'lib qolsam challenge tugaydi. Qani unda go. Mana challenge ham boshlab oldik. Ana unga bro, let's go bro. Yaxshi tayga nima deydi? Jungle nima deydi? Короче, shu mana shu. Короче, daraxtni oldindan paydo qilib yaxshi. Okey. Mana ko'proq daraxt topib olish kerak. Ey, hey, hey. Okey, mana. Okey. Okey, mana ko'proq daraxt chopib olish kerak. O'ylatdi. Ko'proq 10 ta bo'lsa iltimos. 10 ta daraxt bo'lsa yaxshi. Сразу chopib keta boshlaymiz. Bitta topor, bitta kirka. Buyruqni chiqsaydi. Bu ko'mir yaxshi. Bitta ko'mir chiqdi. Hozir ko'proq menga tosh. Bila, versak tashqari qo'yib keldimki. Bila, versak olib kelish kerak. Ha, savanna edi, esimdan chiqib ketdi. Savannani bilmayman. Kimdir bilib qolsa kommentariyada o'z yozib qoldirishingiz bu yonni. Shuni asabim buzilyapti o'zi. Ko'proq daraxt olib ketmasam bo'ladi, yerga kirib ketaman. What the fuck? Degan so'zlarni kommentariyamiz. Kim ro'za bo'lsa, kommentariyada o'z fikrini, ro'za bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Toman sopach. Ko'proq daraxt olib ketay. Samandan daraxtni yaxshi ko'raman. Qip-qizil daraxt chaqamiz. Lekin asli samanga borgim kelmayapti. Ko'mirni olaman hozir. Ovqatda muammo bo'lib qolishi mumkin. Bag bo'lgan. Ha? O'zi rostdan ham bag bo'lib qolibdi. Bechora daraxt. Asli senga yordam berardim, o. Duxim yetmaydi. Bu bitta olma yaxshi. What the fuck? Ko'proq daraxt olib ketay shuni. Umuman kirmayman. Ovqatdan ham bir muammo hal qilib ketaylik-da. Yaxshi bo'lyapti. Ovqatni muammosini ham hal qilib ketamiz birdan. Okey, daraxtga qo'yib olaylik, ketmasin. Men shu chiqa olmayman. Ay, chiqa olmayapman. Bunday qo'yib ketishim mumkin. Men Jumanji irak nima deydi? Tarzanmanman. Hey hey. Videoga like bosib obuna bo'ling, iltimos ko'proq. Va, ko'p gapirib boraman. Tezroq gapirib boraman. Tezroq bo'lish kerak, tezroq. Tezroq o'tkazish. Ay! Ay, jaramas, jonim ketdi-yu. 35 ta daraxt bu. Normalni bo'ladi. Seni ham olib ketay, sen qolib ketma. Oley, lanchmisan? Olmacha qayerga tushdi? Olmacha, qop-qizil olmacha bor. Meni olmachammi bu? Yana olma bermay hozir kelaman oldinga. Ketib qolmayman, qo'rqma. Okey, mana o'roqni daraxtdan topmasam. Yana chopib ketadi. 40 ta bo'lsa bo'ladi, yetadi. Nima qayerdan kovladim bu? Qashidanmi? Qashidan kovlandim. Well, bitta onam bo'lmaydi. To'xta. Bitta kirka, bitta. Yo'q, cho'p yasayapmiz. Daraxt o'rta. Kirka bilan bitta topor yasab oladi bo'ldi. Boshqa hech narsa emas. Eski topor qani? Eski topor bilan ketgan qo'lga olib oladi. Menga olmachalar ber, iltimos. Hozir menga olma olmamiz kerak bo'ladi. Olmamiz. Yaxshi, addushka. Men qayerdan ko'raman? Shundan ko'raman deyman. Abidan ko'raman. Yaxshi, mana shundan ko'ramiz, ko'mirni olishimiz kerak. Bizga yerda kerak, keyin yerda kirib ketaman ovqat muammosini hal qilgandan so'ng. Voy, yaxshi, bu omad, omad. Короче, yerda topildi. Agar 3 ta bo'lsa, iltimos sizdan. Iltimos sendan Minecraft 3 ta bo'lsa olma, yerda ham. 3 ta bo'la qolsin. Yaxshi, 2 ta. Sanoqlayonlar 3 ta. Demak, 4 ta bo'ladi. Bilaman. 4 ta donami. Ko'proq dara tosh olib ketamiz, chunki tosh nima kerak? Naqu kerak. Kommentariyada o'z challengelarni yozib qoldiring. Agar yoqsa qilaman, bo'lmasa qilmaslikka harakat qilaman. Agar yo'q, hammasini yozib qoldiravering. Qila olganimni qilaman, bo'lmasa bilmayman. Sizlarga ikkita og'aynim bilan yoqyaptimi? Lisa bilan ko'proq video olaymi yoki Azik bilan video olaymi? Ko'proq yaxshi. Shuni kommentariyada yozib qoldiring, iltimos. 8 ta bo'ldi. Bir olma yetar. Ko'proq tashlab ketmay. Agar ikkalasidan bittasi yoqayotgan bo'lsa, o'shani bilan video olaman yoki yoqmaydigan bo'lsa, o'zim video olaveraman. Yoqmaydigan bo'lsa, bittasi bilan video olaman. Shuni kommentariyada yozib qoldiring. Like bosing, obuna bo'ling, iltimos, tezroq. Men stream qilaymi yoki yo'q? Shuni kommentariyada yozib qoldiring, iltimos. Stream qilmang, yoqmaydi, bo'lmaydi desanglar, qilmayman, qiling deganlar kommentariyaga птичка belgisini qoldirsin. Qiling deganlar qoldirsin, qiling demaganlar bilmayman. Ya hazillashib kerak, xabar qilmaydi. Olma ber, olma ber, olma ber, olma ber. Taparim, sigini chopib ketaman. Param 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 pam param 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 pam param para. Minecraft qanaqa bir logika bu? Qanday qo'li yetyapti shuni? Qo'li qanday yetyapti? Minecraft logikasi tupurib qo'ygan ko'rib. Hey. Nima tez sekin yurib qoldi? Bo'lsin-da. Ishlamoqman. Yugur tezroq olma yeyishga qaror qildim. Ye. Ha, o'z ketdi qarara. Olma ber, ishda olma bo'lsa, olma. Olma ber. Ye, olma yo'qmi? Menga padarka sovg'a yo'qmi? Men shunday yerlarni tagiga kirib chiqibman. Sallan hayoting deb. Qo'y bizga kerak emas, baribir ertaga tushib ketamiz. Menga ovqat masalasi hal bo'lsa bo'ldi. Chicken bu, chicken tovuqcha. Bechora tovuqchani o'ldirmaslikka harakat qilaman. Let's go, let's go. Mana ovqat hal. Do'stlar, cho'chqa mura. Spam bo'lgan ko'rib qanchalik. Voy, ay. Okey, mana. Cho'chqa ket, yo'qol. Yaramas. Cho'chqa harom do'stlar. Cho'chqani yemaymiz. Qoch, bu yerga kel, yaramas. Qochma, men seni yeyishim kerak. Sendan boshqa hech kim yemayman. Okey, mana. Okey. Mana o'z ovqat masalasi hal bo'lib ketdi. Yana bir ko'proq olib ketsam, u mana shu qo'yma, yo'q, qo'y bo'lmasa. Vo, assalom. Tepaga kimdir bordim. Cho'chqalar olsam, olmasam. Ikkala olishga qaror qildim deb hazillashaman. Ey! Menga ana ber, nima deydi? Bitta kep, chip. Qayerda jo'ja chopsa kelsa. Menda o'zi qancha ovqat bor, cho'chqalarni ham ola, iltimos. Meni kommentariyaga yozmanglar, iltimos. Yozinglar, mayli, suv ketmanglar faqat. Cho'chqa harom, olmang deb. Lekin menga kerak. Bu Minecraft. Buni serios qabul qilmanglar. Men aytib ko'rim bo'ldi. Okey, voy, yaramas. Qochganni qaranglar. Menga ko'proq, ko'p divancha bitta uxlab turadi. Level daraja 3, daraja 3, daraja 3. Lekin men hech nima qila olganman shu vaqtgacha. Tezroq bo'l, bitta uxlab turay. Voy yaramas. Uxla, uxla, uxla. Ertalab bo'lsin, ertalab. Men yoki pastga tushib ketaman yoki shaxtaga kiraman. Buni bilish kerak. Mana bu yoqqa. Hammasi pechkasi bo'ladi. Voy lunch. Qurib qo'ygan joyimga qaranglar. Yo'q, yasama. Senga bir, senga 2 dona. Buni bu yoqqa qo'yib qo'y. Mana bu yoqqa qo'yib tur. Senga 2 dona, bunga ey, bunga 2 dona. Bunga 2 dona, bunga 3 dona. Chunki bu 3 tani qovuradi. 2 4 tani qovuradi. Sen esa 11 tani qovurasan. Sen esa jirazalar qovurib turasan, men ketdim. Narsa qilib hozir buni nima qilib yaramas. Mana yaxshi ketdik. Let's go. Ovqat yo'q-ku, qanday yuguraman men? Sizlar yeymanda yugurib. Vaqtinchalik ovqat masalasi hal bo'ladi. Pauqdan biza nima qila olamiz? Hozir senlarni o'ldirmasam men. Брат. Assalom. Yaramas. Ko'proq blok kerak menga. Blok kerak, blok. Yaxshi, addish брат. Porox kerak-da menga tez yasashga. Брат, qantasiz? Qantamiz. Qattasiz, брат, keling, mana bu yoqqa kelib turing. Keling, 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 qo'rqmang, indamayman. A keling, yap. Bana shakar. Ya bana papa, брат. Yo'qol. Okey, 3 ta. O, nechta? 3ta, yana 5 ta, nechta kerak bo'ladi? Tentaga men bilmayman yasalishini. Hozir ko'ramiz. Qumroq ko'proq olamiz. Tentaga nechta ketadi? Tent qani? 5 ta porox ketadi. Yo'q, 4 ta ana ko'proq. Bitta ana yasa olaydi. Bitta lapatka yasa olay. Bitta oyoq kiyimcha yasa olamiz. Lapatka. Shovel. Stone shovel. Ko'proq tent kerak menga. Tent portlatishga yaxshi bo'ladi. Uni sotishga yaxshi bo'ladi, ko'proq. Videom 1 soatga cho'zilib ketsa bilmayman nima qilaman. Videoni kesib qo'yaman men, bilmayman. Pastroq tush, yaramas tamom. Qumni ol. Lanchmisizlar? Olmaganini qaradi. Ol, mana shuni ol, hatto bir ol, mana shuni ol. Mana uni ham ol. Yaxshi bo'ldi, qila olamiz. Qadar sudrab bormayman. Qumjonni olay. Ko'proq qum, ko'proq. Tagimdagini olamiz. Mana. Pastga tush, pastga. Voy opangni maga. Yanada past qilib qo'ydim. Pashol naql degan. Uzr bola, sekin bordim. Asab ketdi. O'zi 52 ta ko'proq. Bitta olib ketdi bo'lsa. Uy, bala. Oldim o'xshi. 59 ta. Ko'proq. Hamma narsamni qumga sarflab boryapman. Bitta ko'p ketgani ham yaxshi, xarosh. Tepaga chiqib olamiz, yaxshi. Men narsalarim pishib ketgandir. Pechkani olamiz, suramiz. İyi daraja bermaydi, ancha buzsak. Daraja menga nima kerak? Balki sehrlashim mumkin. Okey, mana. Okey, mana ketdi, let's go. Endi shaxta topsa yaxshi bo'ladi-da. U bo'lmadi, qo'y. Ship. Ship. Okey, bizada ovqat muammosi hal. Tashti bo'lsa ham hal. Menga ko'proq kerak-da. Bir umrim aka ovqat bilan o'tib ketadi aka. U ana yerda lava ko'ryapti. Videoni 15 minut bo'ldi ham yaxshi, lekin yaxshimi? Chicken. Yaxshi chickendan bor. Chickenni ko'proq olish kerak, chicken yaxshi. Ay yarama. Sen meni o'yin qilyapsanmi? Sen akang o'yin qilyapsan. Aka. Kim keladi? Chicken. Tovuqlar, bi chip kerak yo'q. Yaxshi. Xo'sh. Okey, mana tezroq. Nima qarab qo'yaman. Wo, temir. Men temirdan pul biran emas. Olmazdan pul biran edim. Temir ham kelib qoladi, endi qayerdan bilasizlar. Ko'mir kerak. Wow. Bo'lar, tezroq. Okey, mana tepaga. Ay. Voh. Nima qilyapman? Men turibla qilolmayman. Minecraftda kompyuterdan. Abi telefon. Shu. Uzr, ozgina qochishlar bo'lyapti. O. Nimaga men jonim chektiryapman? Mana qilamiz-da. Ana shuni yeb yuboraylik. Urushib ketaman. Shaxta tushib ketdi. Iltimos, kattaroq shaxta bo'lgan. Yaxshi, normal shaxta ekan. Yo'q, bunaqasi ketmaydi. Yo'q. Ha. Hatta bir temir topib ketdi. Temir ham yo'qmi? Bu qanaqa Minecraft? Qanaqa bu g'or bu? G'or emas bu. Ana shunday qilamiz. Ay, bilat. Ancha vaqtim ketdi. Olmos topishga vaqt. Tovuqchalarni qaranglar. Chip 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 chip. Baqa kel, takalla. Sen ham olib kel, bolalaringni ham olib kel. Men shunchalar baxshiman. Kommentariy yozaveringlar, yozinglar, meni yomonlanglar, men yomonman. Ha ha ha. Voy, yaramas mol. Qani, uy, kallangni aytuvdim. Bittadan bitta uray, bittadan bitta udar yo'q, udar nimaga yo'q. 5 ta bo'ldi. Yana bitta kerak, bitta kanunga qila olaman nima deydi. Chicken ko'ryapman yana ovqatni muammosini hal qilaman, ketaman. Pastga tushib ketaman. Uy! Ana sizlarga uy. Ke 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 o'z kakra sizlar kelasizlar mana. O'zlarini oldim. O aytadi-yu. Vaqtcha nima deydi? Sen pulni orqasidan emas, pul seni orqangga yursin deydi-ku. Bu yerga yozib shunday bo'lyapti. Okey, mana ovqat o'zi menga kelyapti. Chicken chala, chicken, chicken. Voy, oymon kalla, ey, oymon kalla mana. Va, va, ke, ke, baq, baq, baq. Ma kallangga yaxshi. O'zi buncha ancha-muncha joylar anab qo'ydim, ovqatim yetarli bo'ladi. Ana shu 3 ta molni olaman, ketaman pastga. Boshqa hech nima kerak emas Minecraft. Minecraft logikasi tupurib qo'ygan bilaverman. Faqat men challenge qiladigan paytim olmas bermay. Challenge qiladigan narsa menga kerakli bo'lgan narsa Minecraft. Nimaga anday shunday bilasizlarmi? Challenge o'tkazishlarida. Challenge yutqazishlarida biladi. Как раз changlar ko'taramiz. O, ozgina qochish bo'lyapti. Ovqat, ovqat. Yanami? Ay, ovqatda bobo yo'q. Ovqatda mamma yo'q. O, topordan mamma bor endi. Ana shunday topordan bo'lishi kerak bizga. Shunaqa toporlardan bo'ladi. Ko'proq, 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 ko'p, ko'p, ko'p. Ko'p, ko'p, ko'p bizga uka. 20 ta mol go'shti, i biza pastga ketishimiz. Men nimaga qilyapman? Nima qilyapman men? Bitta narsada paqir yasab bitta suv olmasam bo'lmaydi. Uxla, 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 tezroq, tezroq bo'lsan. Uyda 20 minut bo'lib ketdi. Hali ham bitta ham olmas topganman. Savol beradi. Xayr, Minecraft. Qop-qorong'i bo'ldi, bilaman, tepani chiqib ketmoqchi. Minecraft pastga tushib ketamiz, tushamiz, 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 tushamiz ko'proq. Tezroq. Ana shu yomon ko'raman, ana shu, ana shuni yomon ko'raman. Olidan unaqa men shuni kovlamay. Mana shu yerdan kovlay. Minecraft tabi, Minecraft, Minecraft tabi. Men hozir nima qildim bilasizlarmi? G'irt ahmoq dishini qildim. Bedrockgacha boramiz i yaqini. Voy lan, biz shuni qaranglar mana, hatto bir temple chiqib bitta olmos chiqsa ham mayli, 3 ta anavlar bo'ladi. Shunday, voy, Minecraft yomon ko'raman. O, lapis lazuli. Voy, tilim tishlavordim, lapis lazuli deb. Lapis lazuli bormi? Demak, biz olmosga yaqinlashyapmiz. O, bedrockka keldik, yaxshi, nihoyat. Shu bedrock oldingi narsani qaziydi. Menga bitta fakel kerak. Bedrockdan olmos chiqqan iltimos, bitta dona olmos. Bitta, boshqa hech nima so'ramayman. Ko'proq olmos kerak, ko'proq. Olmaslar manimcha teparoqroq bo'ladi-yu. Afsus, menda TNT yo'qdi. Temple chiqsa ham bir 3 ta 4 ta TNT topardim. Demak, ketdimi, bu yerda yo'q ekan. Teparoqqa chiqamiz. Mana shular bilan ishlatay, menga tosh kerak edi. Mana shu yerdan qaziydi. Zerikaman. Men boshimga kiyganim qani? Men bitta boshimga soldimki boya. Vi barib qoldi. Kerak emas menga. Endi ko'payib ketdik. Bitta kerka solay. Cho'p ham qolmabdi. Bitta bunaqa. Iltimos, ko'proq oltin ama bergan. Vo. Endi chiqdi. A, shular chiqib o'tiribdi. Olmos qachon chiqadi? Olmos chiq, olmos. Hozir 5 minut. Manaki bo'ladi, bo'ladi. Chaqib bo'lishi mumkin. Bu yerdan chiqib berdi. Tashni bilan chiqma. Mana shu yerdan ketsam, sal teparoq qilish kerak. Shu yerdan hozir yo'qolay. Tashlab ketish kerak. Ana qilib ketish kerak. Chiqib qolar balki. Nima. O lapis lazuli. Olmaz topdim. Vallahi yaxshi. Birinchi olmazimiz olmaz. Voy, qo'lim qovushib qoldi. Anaki. Bizning birinchi olmazimiz tayyor. Ya'ni olmaz bor deb bilaman, men bilaman-da. Vallahi yaxshi, mana. Yana yo'q, mana omad, tabi omad dedim. Bu qanday ekan? Nechta bu? 9 ta. Bu nechta birani yetardi? Yaxshi, bu degani olmazli bo'ldi degani. Menga hozir chiqib ketishga yo'l kerak. O'z inventarim ham to'lib qolyapti. Mana shu yerga kelaman, mana shu olmosga ko'proq. Ko'proq o'xshayapti. Tepaga, tepaga chiq. Yasab qo'yamiz-da. Birinchi bundan bitta bundan yasab olamiz. Olmos qoldimi endi? Olmos qolmadimi? Bitta sandiq yasab qo'yamiz. Nima qilamiz? Shunday nan chiqaramiz. Vuy! Qiladi abdam shuncha. Endi kelasi barcha narsani solib qo'yaman shuqa. Ya bu temir kerak bo'lishi mumkin. Qum kerak emas. Nimaga qum oldim? Mana shuni biz sezmayapman-da men. Qumning foydasi вообще yo'q. Daraxtga ham foydasi yo'q. Uncha-muncha daraxt kerak bo'lmasa ekan. Men buni qayerdan yasadim? Qachon yasadim? Bosib ketdim. Endi bu kerak emas. Aziz vaziri ko'payib ketdi. Nima qilamiz? Tezroq. Ovqat bormi menda? Ovqat. Menga uchrab qolish mumkin. Tezroq. Yaxshi. Yana shu yerdan qazib ketishni boshlaymiz. Mana shu yerdan chiqdim o'zi. Mana shu yerlardan qazib. Ancha muncha qoldi pul biranaga. Ikkita yana. Ancha, muncha lapis lazuri ekan. Lapis lazuri bor joyga. Lapis ekan, lapis lazuri. Voy, qo'lim og'rib qoldi, 5 minut kutib turinglar. Manaki. Oltin. Yaxshi. Bo'lmasa bunday qilamiz. Oltindan aslahalar, full aslahalar, olmasdan full branya challenge bo'ladi. Meni fikrim o'zgarib qoldi. Bu yerda hozir bitta topor bilan bitta kirka yetilgan oltin topdim. Ukam mana shu yerda olmas ko'rmadinglarmi? Minecraft lekin. Olmos ber, olmos. Olmos, olmos. Olmos ber, olmos. Olmos bo'lsa bu yaxshi bo'ladi. Juda ko'p olmos kerak menga. Olmos ber, olmos plus, olmos ber. Kelgan joyimdan qayta ish ko'rdim. O. Ay, uzr ketdi, uzr. Mana shu yerdan qaziyman. Menga ko'mir kerak emas hozir. Olmos chiqsa, iltimos olmos. Iltimos bitta dona olmos ber. Mana shu yerdan qolyapti. Burama qilib ketamiz, ha? Olmos chiqdi, yaxshi. Ikkita omadda bu. Вот to'rttami degan, to'rtta, как раз to'rtta. Iltimos ko'proq ekan, yaxshi. Boyagi joyim ko'rmabman. Nechta? 9ta yana bir bitta ana yetak ko'ylak yetak. Yaxshi. Bu yertagim qani? Men adashib qoldim. Men adashib qoldim. Yana bitta olmos. Yo, biza tugatdim deyman challenge. Bu safar ko'p ekan olmos. Cho'tta ko'pda, cho'tta. Mana shu nechinchi chang deb ana baland pastligini bilmayman. Bizaga olmosdan pul bilan pul men mana shu yerdan kelaman. Mana shu yerdan. Nihoyat pul braniya bo'ldi. Bitta bundan, bitta bundan yasayman. Yo, do'stlar, sizlar bilan man Adhamchik bo'ldi. Hey, stop. Shundan olib What the? Qolgan nima ekan? Qolgan nima ekan? Lapis lazuli kerak emas. Lapis lazuli kerak emas. Tepaga chiqib ketamiz. Yaxshi. Mana tepaga chiqamiz va videoni tugatamiz. Hatto bir aka, bitta narsalar olmosdan full birani va temirdan full aslahalar qilaylik. Challenge hozir tugaydi. Bitta narsa, bitta dona qo'y topsam challenge tugaydi. Tepaga oldim. Ye, hey, qo'y challenge tugadi degani. Men nima qilmoqchi edim? Esimdan chiqib ketdi. Bundan. Bitta mendan to'g'rimi? Shunday narsalarni mana tashlab yuboramiz. Buni ham tashlab yuboramiz. Shunchalik tashlab yuboradigan darajaga ketdim men. Mana aka do'stlar, sizlar bilan Adhamchik bo'ldi va sizlar bilan full brana challenge'ni o'tkazdik. Barchaga tomosha uchun azizlar, rahmat azizlar. Bugun sizlar bilan Adhamchik bo'ldi. Sizlar bilan man endi bu challenge'ni yutdim. Kimda qanaqadir yoki qanaqadir fikr bo'lsa yozib qoldirsin. Men barchasini albatta o'qiyman. Okay, sizlar bilan Adhamchik bo'ldi. Videoga like bosib, obuna bo'ling. Barchaga tomosha uchun rahmat azizlar. Shu yerda shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz, izohlarda yozib qoldirishni unutmang. Qani, barchaga xayr.